Salom qadrdonlar. Siz bilan Ong TV. Mana, ot kuchi degani nima? Ha, odamlar tuyoqlilardan allaqachon asosiy harakat vositasi sifatida foydalanishmaydi. Ammo ular bundan o'z quvvatlarini yo'qotishmagan. Bugun sizga uncha-muncha odam, hatto jasur ot yetishtiruvchilar ham eplolmaydigan otlarni namoyish qilamiz. Rus yukkash oti. Aynan shunday otlarda rus podsholar yurishgan shekilli. 1.5 tonnadan og'ir bu gigantlarni ko'rganda shunday deb o'ylaysiz. Ammo aslida bu zot 100 yil oldin rus ot yetishtiruvchilari qadimiy Arden zotini ancha yirik zotlar bilan chatishtira boshlagach paydo bo'lgan. Qo'rqinchli va ulkan ko'rinishiga qaramay, bu otlar juda ajoyib do'st bo'la oladi. Ular yangi egasiga tez o'rganib, qo'lga oson o'rganadi. Ammo nimadir noto'g'ri ketsa, shubhasiz qahrli xarakterini ko'rsatib qo'yadi. Belgiya yukkash oti yoki Brabanson. Bu alifbeni ko'rdingizmi? Qarshingizda rus yukkash otining uzoq qarindoshi. Belgiyalik yukkash va u o'rta asrlardanoq Yevropani baquvvat oyoqlari bilan kezib chiqqan. O'shanda bugungidek qishloq xo'jaligi yoki ko'rgazmalarda emas, asosan janglarda foydalanilgan. Aytgancha, otning dumini shunchaki go'zallik uchun qirqishmaydi. Ish paytida qishloq xo'jaligi texnikasiga o'ralashib qolmasligi uchun kesiladi. O'rta asrlarda bu chopqirlarni og'ir qurolli ritsarlar minishgan. Bu bekorga emas. Bu gigantning vazni 1 tonnagacha yetadi. Otning bo'yi o'rta bo'yli inson bilan teng, 170 sm. Bugun bu ot mehnatidan deyarli barcha sohalarda foydalanishadi. Qoramollarni boqishdan to o'rmon xo'jaligigacha. Bu otlarning go'shti Belgiyada mayilligi uchun tansiq yegulik hisoblanadi. Shire. Britaniyaliklarda ham o'z yukkash otlari bor. Tanishtirishga ijozat eting. Viqorli shirlar. Ular bir o'zi bir necha tonnalik samolyotni torta oladi. Bu otlar o'rtacha 1000 kilogram va undan ko'proq tosh bosadi. Britaniyada bu otlar asosan og'ir yuklarni tashishda foydalanilgan. Masalan, hanuzgacha shirlardan pivoxonalar uchun pivo to'li bochkalarni tashishda foydalanishadi. Afsonalarga ko'ra, shir yoki uning ajdodlari Britaniya orollarida eramizning 1-asrlarida ham mavjud bo'lgan. Aynan o'sha davrda Rim qo'shinlari ularga duch kelgan. Ular otlarning haybati va tabiatidan lol qolganlar. Aytishlaricha, shirlar Rim legionlariga tap tortmay sakrashgan. Bugun shirlar jangovar ruhlarini faqat Britaniya saroy kavaleriyasida, harbiy barabanchilarni mindirgan holda harbiy paradlarda namoyish qilishadi. Boshqa paytlarda ulardan shou, shaxsiy ishlar va seleksiyada foydalanishadi. Percheron. Bu elegant otga bir qarang. Darhol ma'lum, fransuz. Qarshingizda Percheron. Fransuz yukkash oti. O'z nomini ular Perche qishlog'i sharafiga olgan. Afsonaga ko'ra, otlarni u yerda Sezar davridan boshlab yetishtirishgan. Ritsarlar davrida otlarni og'ir qurolli chavandozni olib yurishga moslashtirishgan. Ammo keyinroq ular istalgan qishloq xo'jalik yuklarini tortadigan bo'lishdi va ular yaxshigina tez yugura olishadi. Qizig'i, Percheronlarning dumini ilgaridan kesib tashlashardi. Ammo jonivorlar himoyachilari otlar dumsiz juda qiynalishini isbotlab berishdi. Ular dumsiz hasharotlarni qo'ri olmaydi. Shu sabab Fransiya hududida dum kaltalashni taqiqlashdi. Bugun bu zot qishloq xo'jaligida va sayyohlarni tashishda talabgar. Tasavvur qiling, ot bir kunda 50 kilometrdan oshiq yo'lni bosib o'tishi mumkin. Yoqutiston oti. Yuk tortuvchilar orasida eng chidamlisi. Bu ot Celsiy bo'yicha -60 darajada ham bemalol yuraveradi. Va eng qizig'i, bu xususiyat seleksiya mahsuli emas, tabiiy sharoit va Yoqutistonning muzlagan iqlimi sabab. Bu otning bo'yi kam targina, 140 sm'dan oshmaydi. Deyarli ponidek. Vazni esa 1.5 tonnaga yetmasa kerak. Otlar balki biz ko'rayotgan gigant qarindoshlaridan kuch borasida ortda qolar. Ammo o'ta qahrli Sibir sovug'iga undan boshqa hech biri dosh bera olmaydi. Tinker. Hech bir ot oppoq qor bilan tsigan otchalik uyg'unlasha olmaydi. U rasmiy maqomiga bir necha 10 yillar oldin ega bo'lgan.
ammo juda tezda mashhur bo'lib ketdi. Masalan, AQShda u eng talabgir va qimmat otlardan biri. Shunday bitta otning narxi 10 mingdan 25 ming dollargacha yetadi. Taqqoslash uchun oddiy otni 1000 dollardan kamroq olish mumkin. Bu ajablanarli emas. Uning tuyoqlaridagi quyuq baxmal yunglarining o'zi bunga arziydi. Qordek oppoq go'zal ot boquvda umuman tixir emas. Ko'chmanchi o'tmish hayoti, har qanday iqlimga moslashuvchanlik va doim bir xilda ovqat yemaslik bunga ta'sir etgan. Tinker juda kuchli ot bo'lsa-da, undan yuk tortishda juda kam foydalanishadi. U asosan minish va shou uchun. Suffolk oti. Bu Irland yukkash oti 16-asrda Suffolk grafligida paydo bo'lgan va darhol qishloq xo'jaligiga jalb qilingan. Kuchli oyoqlar va yelkalar Sharqiy Angliyaning tuproqli yerlarida bu otni almashtirib bo'lmas yordamchiga aylantirdi. 4 asr o'tib, mexanizatsiya davrida bu otlar o'zlarining asosiy majburiyatlaridan ayrilishdi va shu sabab o'tgan asr oxirlarida ularning populyatsiyasi 10 ta toza qonli zotdan oshmasdi. Yaxshiki, ularni saqlab qolishga erishildi. Hozir Suffolk oti Shire kabi shoularda qatnashadi. Sayyohlarni tashib, ba'zan dalada ham ishlaydi. Clay Desdal. Shotland yukkash otlari mana bunday bo'ladi. Kuchli-a? Bunday brutal ko'rinishini ular Shire va Flamand otlari chatishi natijasida olishgan. Clay Desdal shu tarzda dunyoga kelgan. Dunyodagi eng kuchli ot deyish mumkin. 19-asr oxirida bu zotdagi ikki ot hanuzgacha hech kim yetolmagan rekordni o'rnatishgan. Ular birgalikda 128 tonnalik yukni torta olishgan. Ammo bugun bu otlarning asosiy sohasi tomoshalar, asosan AQShda. Ularni shahar paradlari va maxsus kiyimlar kiydiriladigan tomoshalarga olib chiqishadi. Shotland otlari doim AQShning bosh sport voqeasi finali, Super Bowlda chiqish qilishadi. Bulon oti. Agar entuziastlar guruhi bo'lmaganda, bu zot bugun bo'lmasligi ham mumkin edi. Bulon ot tarixi antik Rim davridan boshlanadi. Ammo bu otlarni qirib yuborgan qadimgi janglar yoki mexanizatsiya emas. 2. Jahon urushi. Gap shundaki, bu ziddiyatlardagi hal qiluvchi to'qnashuvlar aynan shu otlar yetishtiriladigan Pas-de-Calais'da bo'lib o'tgan. Bu ot odatda 1 tonnadan oshmaydi. Bu unga katta kuchga ega bo'lishiga to'sqinlik qilmaydi. Ammo uning tashqi ko'rinishi asosiy e'tiborni tortadi. Oq rangning turli tuslarda tovlanuvchi ajoyib ot. Yana bulon otlari juda chopqir. Ulardan ko'pincha ekipaj sifatida ham foydalanishgan. Fris oti. Mana bu otni munosib tarzda Gollandiya qora oltini deb atashadi. Bunday otni og'ir yukka qo'shilgandan ko'ra ko'proq Uzuklar hukmdori filmi suratga olish jarayonlarida tasavvur qilasiz. To'g'rimi? Bu Fris oti o'ziga xos qora rangda, juda go'zal qomat va yollarga ega. Ularni bir necha asrlar oldin Frislandiya qishlog'ida yetishtirishgan. Dastlab harbiy yurishlar, keyin qirol aravalari va tantanali paradlar uchun. Bugun bu zot elita hisoblanadi. Undan kinolarda va ot sporti musobaqalarida foydalanishadi. Berber oti. Shimoliy Afrikada yashaydigan ot uchun eng muhimi nima? Albatta, quruq jaziramaga chidash va berber oti buni hammadan ham yaxshi bajaradi. U Afrika qit'asida bir necha asrlar oldin paydo bo'lgan. Og'ir iqlim sharoitlariga dosh berishda unga qisman nihoyatda yupqa terisi yordam beradi. Eng eski zotlardan biri sifatida butun dunyodagi chopqir ot zotlariga ta'sir ko'rsatgan. Masalan, aynan berber otining chatishtirilganidan Andalus oti dunyoga kelgan. Miniladigan ot zotlaridan eng mashhuri Appaloosa. Xavotir olmang. Bu og'ayni bilan hammasi joyida. Uning terisi juda-juda alomat. Bahslashmaymiz. Bu Appaloosa. AQShning tub aholisi hindular yetishtirgan zot. Aytgancha, u oq-qora rangda ham bo'ladi. Bu ko'rinishda u dalmatinni eslatadi. Appaloosa ancha ozg'in tanaga ega. Bu chidamsiz degani emas. Bu otlarni hindular janglarda samarali ishlatishgan. Bugun Appaloosa ko'ngilochar shoular va kinolarda chiqadi. Zebroidlar. O'z tusi bilan maqtana oladigan yana bir ot turi.
Bu oddiy ot bilan zebraning gibridi. Ba'zi hollarda eshak yoki poni bilan. Nomi ham shundan kelib chiqqan. Ular ilk bor 19-asr boshida paydo bo'lgan. Bu tuyoqlilar amaliy ishlarda qulayligi bilan ajralib turadi. Ammo boshqa sun'iy hosil qilingan otlar kabi sog'lig'i nozikligi tufayli yoki tug'ilganida yoq nobud bo'ladi. Kamiga ularning yaxshigina rasvo xarakteri bor. Otlar paradi yakunlandi. Videodan nimadir o'rgangan bo'lsangiz, like bosing. Kanalga obuna bo'ling. Keyingi videolargacha.